Salom hammaga, sizlar bilan Drake bugun. Bolalar, bizni kollaboratsiya qilib video oldik. Salom hammaga, sizlar bilan o'sha Metarit omadli bildirib. Qani Gettuzi birinchi 99 lik boshlaymiz. Birinchisi pochchini 99 likdan boshlaymiz, qani. Day. Och. Bismillah deb. Drake Omadimizni uchun bo'ladi. tekshiramiz. Vuy! Vuy, vuy. Vuy, Alvis o'ldi. Oqizdi. Yomon qizi. 82 mi? Yana bitta. To'xta, foizini ko'ringlar, o'zi nechi foiz ekan? 9% ekan, qochamiz. Hozircha qochamiz bu keysdan. Ancha munchagacha qaytmaymiz bu keysga. Lekin mana shu kecha yomon plyus berordi. Shu legendarni keys ochamizmi? 399 dan. Qaysi? Robloxdanmi? Qaysi keys? John Wick. John Wick? To'xta, John Wick qani? Mana ham John Wick. Plyus bergan. John Wick. Bosamizmi? O'rtacha hafta. Ya, Kichik hafta. ya, bismillah. Men ochdim. Omadsiz kichiklar. Omadsiz bo'lmas. Va Ozgincha uzilishli bo'lib qoldi. Sotamiz buni. Bu paskotili nechi o'tdi bu pas? U ozgincha qolibdi. Da sapyor o'ynab yuboramiz 5 taga. Ya. To'xtanglar, yana bitta zo'r keys bor, shuni ochamiz. Bu to'rtta bu video yemasa kerak edi. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi, to'g'rimi? Xudo xohlasa To'g'ri. plyusga kirib ketamiz. Boshlanishi yo'q. Shu. 300 Yo'q, jinnilik tutibdi. Necha pul coinda ochdik? Necha pul coin ochdik? 337 pul coin edi. 337, voy voy. 2 marta shuncha pul coin yo'q qo'ydi. Day. Jigarlar, shuncha pul, shuncha vaqt ketyapti. Pul ham ketyapti bu yoqdan. Like bosib qo'yinglar. Aybsizlik ochamizmi? Yo, minusga beradi. Bittasi yozgandi kanalimga, kommentga kirib turib. Ey, doni doni. Bitta 146 ta o'nmiz. Yaxshi. Bitta bola yozibdi mekanikka. 60 UC beramiz. 60 UC tashlab Mana beringlar. hozir mana shu video tashlab beramiz. Omad agar UC'miz ko'p qolsa tashlab beramiz. Xafa bo'lish yo'q endi. 99 ga oching degan, mayli, biz ham u bola uchun qaysi birini ochamiz? Pachita ochamiz bitta. Day. Mana shu, uy, mana shu legenda. Maki 1000 dan 7 gacha ochamiz. 1000 dan 7 gacha. Bismillah, katta. Taksi qilsak-chi? Haligacha ochilmabdi. Qotdi-da. Internet. Internet Uztelecom. Number one. Prime Uztelecom. Uy! Voy, Uy, yuragim. 96. Yuragim yomon urib qo'ydi. 792 ekan. 792. Qaysi biri edi? Minus, jigarlar. 792 mana 003 ekan. Iye! Mana shu 106 edi. 10 10 bu kamaytirib qo'ydi. Paskuda bildirib. Sizlar ham yozib ketinglar kommentga nima keys ochishimizni. Hamma aytgan keysinglarni ochib chiqamiz, bo'ldi. Balans Ja, bo'lsa, lekin balans bo'lsa ochamiz endi. Ketolmanglar, Shu men ya'ni. Qotdi-ku. Bagu 2 metrdan sotilib ketsa-da. Kecha bolalar tekin emas. 30 mingga 30 mingga 720 chiqarib ketdi. 720 chiqarib ketdik. Mana bu bola sal kechroq komment yozib qo'ydilar, yozdilar-da. Agar oxirroq yozganlarida, javob berganlarida biz 60 100 tashlab bergan bo'lardik. Shu Yozishlaridan 10 minut oldin biz 100 yechib oluvdik-da. O'sha akkauntga tashlab bo'luvdik. Keyin yozib qoldilar 10 minut o'tgandan keyin. Qani 149 likmi? Mana zona 9 ochamiz. Och. Давай. Kishi hafta ketdi. 44. Ya, bismillah. Mana Bos, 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 bo'ldi. Tot, tot. Musor lekin mana shu ultimateli. Musor bo'ladi. Meshik tushsam, mana shu akam tushib qolsam, abu. Oy. Voy, Islom Prime bo'lib ketadi. Uztelecom Prime ishla. Prime Uztelecom. Prime Uztelecom billa. Ikkitalik ani kunda Mana ekan. bunaqa 2% ekan, ey. Day, ana qilamiz. Shunaqasi bor. Ismi nima edi? Voy. Uztelecom number one deb yozib qo'yish. 5 yillik tushib qolsa yana ikkitalik ochamizmi, day? Uztelecom number one deb yozib qo'yishinglar esdan chiqmasin. 81. Yaxshi, to'g'rimi? Endi birinchi plyus. Birinchi plyus 44 ga ochib turib, endi birinchi plyus. Зато 40. Yana o'zini qaytarib berdi. Bu yana mashina. Ikkitalik bosib yuboramizmi? Ikkitalik уже yedirib yuborish kerak. Ozgincha qolibdi. Bu pasimiz ham ozgincha qolibdi jigarlar. Qotyapti-ku. Hayot ustimizdan kulyapti video otganimizda. Uztelecom Wi-Fi number one. Yomg'ir yog'yapti bizni tarafda. Sizlardachi? Ob-havo nima qizig'i bor obunachiligi? Mana buldirib, ob-havoga qarab ish qilyapti. Ob-havo. Yomg'ir yog'gan kuni minus beryapti-da. Anaqa Kecha quyoshli kun bo'lib turgancha -8 tushdi 399 talikdan. To'ppa to'g'ri. Bitcoinda. Bitcoin zo'rda bitta bitta minus berdi. Bitcoingacha. Qara, 3 ta ochdik, bitta minus. Bitta 400 min. Balans qilsak, anaqa qilib, risk qilib, bu anaqa bitcoin ochib yuboramiz. Давай mi? Jigarlar, shou bo'lishi uchun Shou match qilamiz, a? Da. Qara. Boya 58 ming, 10 mingmi, 5 ming minusga kiramiz. Ozgincha minusga kirdik. 40, qaytaramiz 40. Boya 100, boya bir 200 mi? Yo, to'xta. 337 edi balans. Yo, boya 200 balans qoluvdi. Qaytaramiz, ey. Sekin sekin. Qaysi kesib o'tsak bo'ladi, qaysi biri bizga plyus bering. Dublon bitta yana anaqa beramizmi? Shans. Shans beramiz. Shans. Kecha Ikkitala ochib turib 500 tushiramiz. 500 ha, billing. Lekin ikkita ochaylik. Bismillah. Yo'q, mana ko'ring. Ko'rdik. Uy! Voy, 25. Harom. Bu 11. Voy, voy, nima bu? Star Trek ekan. Star Trek. Ochmang dublonni, 25 edi mana shu 14%, 14 bukka minus qilib tashlabdi. Dublon, dublon deyverasan. 199 talik gazmi? Mayli. Ya bismillah. Bismillah. Ovozdan bilib olaman. Ovozdan. Yetmishta. Bilasizmi yo minus? Uydagilarga pul kelmabdi borasan buni. Voy, Number хорошо. one omadsiz. O'tdingiz. Shuni ochmaydi dedim, palakat boshladi o'zi. Dublonga imkoniyat bering, dublonga imkoniyat. Manoga imkoniyat ber, manoga. Mana kes imkoniyat ber. Zayn. Bu qochamiz. O'qib plyus bergan. 89 ni ochamiz. Nima qiziq qildirmaydi. Ketdim. Qora keys ochib yubordim. Men tushsam 625. Oy! 331! Qora! Mayli. A bu qoravoy deb yozib ketinglar kommentga. Vo. What the fuck, bro? Yo, o'tganda minus edi. Uy, uy qilasan. U to'xtab turing. Man cho'ponni boltalashdi. Ha, cho'ponni botalashdi. Shu. Ashdan topib yuruvdim. Kambek ityapti obunachilar, lekin baribir ham minus-da. 100 bulka minus. Qo'y. Ha, mayli, Xudoga, mana Xudoga Xudo shukur. xohlasa. Qaysi biri? Uy, man Qaysi man biri? o'chirma, o'chirma. Qaysi? O'rta. Voy dabbi. Va, o'rta ham minus ekan, ha? O'rta, qaniydi o'rtadagi narsa nima edi? Даже umay. Maniki yaxshi. Nonchi palakat bu. Shuda bu past. Eng pastlarni qo'yib qo'yibdi. Bu drop itingiz harom deb. Uzr, uzr, uzr. Hamkorlik qilaman deb turib so'kib turishim bu. Осуждаю. Осуждаю. 105 ta ochamizmi? Buldirib, agar mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsa, buldirib sizlar bilan hamkor bo'lmoqchimiz. Vitaliy Pabigim, Pabigim. Hamkor Sizlar bilan bo'lishga hamkor yordam bo'lmoqchi. beringlar, iltimos. Mana shuni ochamizmi? Bu asos. Давай. Asosiy minimalmi? Qara foizlarini qarab ko'r. Foizlarni qarab ochamiz endi 8% ekan, yaxshi. Yo, minus ekan. O'zi jiddiy hayajonlanib ketdim. 5% ekan. 6% deyil. 10% qilib olganda bular 19% qilib olgan. Bildirib bilan jinni emas. Mana bitta zo'r narsa mana bitta. Vuy, 5% ekan. 5% ekan, oy plyus ekanman deb turib. Shu narsani Suyet ochib ko'ramizmi? Suyetda. Yo, PUBG'da-ku. Yana 2x Daydi foyda. Bugunga plyus beramiz, anaqa beramiz. Dinna, Imkoniyat. dinna deb. Dinna, dinna degan gap bilasam, shu gap. Olti uchga ochib ko'ramizmi? Olti uchga minus beradi, oldin Olti uchga. plyus berardi. Oldin вообще zo'r edi bor. Hozir Chilla yigit ochamizmi? Chilla yigit. Chilla yigit. Yigitda chilla originali. 199 bu kun qiladi mana shuni bitta ochsang. Qani? Ko'rchi foizlarni. 6% ekan. 6% yaxshi. 22. Foizmi? 22 da 6% ekan. Che. Uy, 11 ekanman bu. 11. Hayda, to'g'rimi, to'g'rimi? Ha. Hayda, tinchgina. Video qiziq bo'lmayapti, to'g'ri. Shunday. Ada bitta. Aybsizlik. Aybsiz, o, bo'lmaydi. A, bu zo'r bu. Вообще minus bergan bu aybsizlik. Bo'pti, och oling. Ya bismillah, ketdi. Nima? Nima shunaqa norozisan? Men qo'rqoq qilsam ham norozilik qilasan. Men shudan u просто Uy, Man просто kurs ketadi. Kurs ketadi. 177. 139 ga ochdik. Просто kurs ketadi. Ha, ko'rsatadi, faqat bizni Kursdan, ko'radi. Ha, biz ko'ramiz. Ko'ramiz, lekin tushmaydi. Beta papa, beta papa, beta papa. E. Dani 150 ga ochamiz. Foizlarni ko'rchi. 6% нормально. 168. 11 foiz. Hey, bu surishlik, bu surib yuborish kerakmi? Voy, хорошо. To'g'rimi? Hmm. So'kinmangiz, birodarlar. Oilaviy oila davrasida nima deydi? Oila davrasida ko'rsanglar bo'ladi. Akalasi. Kulgan ko't ustida adashib ketganimga. Oila davrasida ko'radi. Day 169lik. Day qarachi. Hozir ko'ramiz. Газовый agar нормальный foiz bo'lsa. Lekin mana shu ancha muncha plyus berardi oldinlar. Ha, oldin 13% ekan, 149. Zo'r a bu. Bo'la? Bo'la, bo'la. Bos. 5% 77lik. Что-то Bos, ko'nglim bos, yana gaz. tortmayapti. Yana ko'nglim tortmayapti-da. O'zing ko'ngil tortyapti hozir. Yo, endi foizlarni ko'rib qo'rqib ketdim. Da, yana shu aybsizlik yonidagini ochamiz. Aybsizlik yonidagi. Давай mi? E, hozir o'zing ochmoqchi eding, o'shani och endi. Qaysi? Yo'q, ya bu. Bu qo'y. E, mana shu ham plyus bergandi menga. 277lik, 250 lik tushdi mana shundan. Bismillah. Mana shu, to'xta, u UMP bo'lib qolibdi. Qaysidir plyus edi. Makima, win. Makima plyus, plyus, plyus. Voy, 85. 132 ga ketgandi. U Aziz qilib comebackka. Comeback. Oxiri qora qutqarib ketdi bizani, qora voy. Day mana shu 19 ga ochamiz. Daychi, gazuy. Plyus. 324. 325. Peta pa, peta pa, peta pa, pa. O'sha nol bu oxirgi pulimizga bitta ochgandek. Bitta man oching. Anaqa kecha ochayotganimiz. Yo, minus. O'sha bugun farzand. Jojoni go. Yo, Jojo unaqa ochmang, biz Jojo ochmayapmiz unaqa. Shon bitta Jojo oching. Yo, abu Anvar minus beryapti. Man davomatga Bitcoin ochaylik. Yo, Bitcoin ketmasa. Hali efir ketyaptimi? Efir. Hammaga xayr, sizlar bilan Meteorit bilan Drake Babagin bo'ldi. Ikkita videoni hozir videoni ulaveramiz, ikkalamiz kanalimizga qo'yaveramiz.